Assalomu alaykum. Bugun 2022 yil 7 yanvar sanasi. Qishda ham yarmi pashta o'tib qoldi. Bundan keyin bahor boshlanadi. Shunga endi marujna paradlar sezoni ham boshlanadi. Bu o'zlaringiz bilasizlar, bahorda marujna paradlar ancha qimmat bo'lib ketadi. Hozirdan olib qo'ysa arzondan olsa bo'ladi. Hozir mana 220 ga ishlaydigan rabochi, ya'ni ishlatilgan marujna apparat, lekin holati idealni turibdi. Hech qanaqa aybi yo'q, ochilmagan marujna apparat. Mana 3 talik, mana ruchkalari temirlik. Brendi mana markasi BQL920. YouTube'dan bemalol shuni qo'yib, ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi. Tök tanlamaydi bu, ya'ni kam tökke damını alıp koymaydı. Ortaça tökkeyim işleyi uğradı. Ben hazır bayağını açıp koydum. İçlerini hem kırsatım ben. En mühimi bunu motorları joyda. Radnoy. Yani motoru açılmagan motor. Benim alır üstüne alıp gibim kırsatıp o sararız böyledi. Üstü odan bitti kırgende düşünü oladı. Hani kalıgı. Hamma joyi zo'r turibdi. İkkita qozonlik. Mana. İkkita qozon bo'lgan qulay tarafi, masalan, bitta qozonga qora, bitta qozonga oq smes soladigan bo'lsangiz, marujniga o'tdan o'tsa oq qora bo'lib chiqib keladi. Bu tarafda ochsa, masalan, bu tarafga qora bo'ladigan bo'lsa qora, bu tarafga oq. Alohida 3 xil qilib marujni qilib sotsa bo'ladi. Narxi 1300 dollar aytilyapti. Garanti 100% garanti beriladi bu apparatga. Shunchaki sotib olib, pulni ber bo'ldi, men seni tanimayman deyilmaydi. Ishlatib, ko'rsatib beriladi. Smeslarigacha, tayyorlashda retseptlarigacha beriladi. Qanday ishlash kerak, hamma yo'l yo'riqlar ko'rsatiladi. Muammo yo'q. Manzil Surxondaryo viloyati Deno tumanida turibdi bu apparat. Ekranda telefon raqam yozib qoldiriladi. Bemalol telefon qilib so'rashingiz mumkin. Savollaringiz bo'lsa. Bu 220 ga ishlaydi. Ya'ni oddiy rezkaga to'kdi tiqasiz, bo'ldi. Bundaqa 3 faza katta tok kerak emas. Normal ishlab beradi, svet ham qilib beradi. Mana simi. Mana shu oddiy 220 ga ishlaydigan marujna apparat. Eng muhimi ideal holatda turibdi, javob beriladi. Ya'ni yangi apparatga qanday javob berilsa, ishlashiga bunga ham xuddi shunday garantiya beriladi.